Joriy yilning 9-dekabr kuni Ko'kdala tumanidagi aynan mana shu Nexia 2 rusumli avtomashinani xatlash jarayonida fuqarolar va majburiy ijro byurosi bo'limi xodimlari o'rtasida tortishuv yuzaga keldi. Mazkur tortishuvning video tasvirlari esa ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, keskin muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Videolarda ko'rinadiki, ijro xodimlari fuqarolar tomonidan bir necha bor kaltaklangan. Voqea Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumanidan o'tgan mazkur yo'l, ya'ni Oltinboshoq mahalla fuqarolar yig'indan o'tgan yo'lning aynan shu qismida sodir bo'lgani aytilyapti. Biz holatga aniqlik kiritish maqsadida janjal ishtirokchilari yashagan uy tomon borib, dastlab fuqarolardan izoh oldik. Yuringizga hech narsa qilayotganimiz yo'q. Prosta jarimasin, to'lasin, jarimasi bor dedi. Men aytdim, jarimasi bo'lsa to'laymiz dedim. Hozir dedim, bizani pulimiz yo'q dedim. Mana dedim, 3 ta bolamiz bor. Erim turmisin pul topadi. Undan dedim, jarimani to'lab bo'ladimi dedim. Babasini ham kutib qo'ygan. Urishib, janjal boshlanib ketdi keyin. Bizi ajratib chiqardik, chiqarganimiz bilan mashinani kaltini olib qo'yganda endi mashinani kaltini olib qo'yib, bermayman mashinani kaltini. Yo'ldan to'xtatmay shuni uyga kelib, masalan, uyga qilsa ham bo'ladi, to'g'ri 2 marta uyga kelib ketgan. Pul bo'lmaganligidan to'lalmadik, borolmadik. Majburiy ijro byurosi xodimlari harakatlariga qarshilik qilgan erkakning iddao qilishicha, shu kuni xodimlar unga qo'pol munosabatda bo'lgan. Hozircha pulim yo'q dedim. Bir hafta 10 kunlarda ishdan pulni olaman dedim, muzlab yapti, ishlayapman dedi. Yo'q dedi, 20 mingdan ziyod qarzing bor dedi. Mashinadan bo'g'ib tushirdi degan o'g'lim bor, yig'layapti, qo'rqayapti dedim, ham ko'nmadi. Aka, qarzim bor, yo'q dedi, majburlab 2 kishi mashinadan tushirib sidirib keladi meni. Keyin bu tomondan otam bordi, narxdan begona bir ikkita odamlar keldi. Otam hozir ichgan edi, nima bo'lyapti deb ular bilan janjal qilib ketdi. Keyin mashinani oldimdagi uyga olib kelib qo'yib qo'ydim. Ben bağırdım, bağırganımda şu içki işle kadınlar bağırdı, ular bağırdı. Şu bu içe bizler de ap gitti, kürsütmeler aldı. Voqea sodir bo'lgan joyda jarohatlangan ijrochi esa avtomashinani xatlash jarayonida fuqaroga qo'pol munosabatda bo'lmagani, tushuntirish ishlariga kaltak bilan javob olganini aytmoqda. Qarz davriga tegishli bo'lgan avtotransport mashinani xatlash jarayonida qarzdor tushuntirish ish olib bordi, borildi. Undan so'ng xatlash jarayonida orqa qism orqalamdan kelib, qarzdorning otasi menga qo'pol ravishda orqa qismimga, bosh qismimga ura ketdi. Aniqlik kiritilishicha, shu kuni janjalga 63 yoshli fuqaro ham kelib qo'shilgan va avtomashina oldida ijrochini urib ketgan. Gaplashib turilganda, qarzdorning otasi bu tomondan keldida, davlat ijrochisini orqa tomoniga, orqa ko'krak qismi, bo'yin orqa qismlariga keskin ravishda tan jarohati yetkazib boshlandi, urib boshladi. Va men o'shani ayirish maqsadida qarzdor otasi Ahmad ismli fuqaroni tortdimda, ajratib qo'ydim ikkalasini. Ajratdim va shundan keyin o'zaro kelishmovchilik va tortishuvlar kelib chiqdi. Ijrochiga kuch ishlatgan 63 yoshli erkak ayni paytda majburiy tartibda tergov hibsxonasiga joylashtirilgan. U shu kuni spirtli ichimlik iste'mol qilmagani, hech kimga kuch ishlatmaganini iddao qilmoqda. Ko'zim qaradi. Turşan aytganim yaxshi. Hiç kimni urganingiz yo'q, hiç kimni tanjara. Yo'q. Men uralmayman, birovga. Urganim, qaytib uraman yaxshi yillarda o'rnida. Men uralmayman, ikki marta sakib yiqitib tashladim, bilmayman men. Aytaman, kuchlashdim to'g'ri, yiqitib tashlagandan keyin meni. Menda boshqa ilojim bo'lmadi, o'zimni himoya qilishim kerak-ku. Endi yoshim bir joyga borib qoldi. Olmishdan oshib. Mazkur nizoli vaziyat yuzasidan majburiy ijro byurosi Qashqadaryo viloyati boshqarmasi mas'ul xodimi izoh berdi. Hozirda mazkur holatlar bo'yicha Ko'kdala tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 219-moddasiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jahl chiqsa aql ketadi, o'zini jilovlay bilmaslik oqibati esa javobgarlikka ham sabab bo'lishi hech gap emas. Millar voqealar rivojini kuzatib boradi va biz mavzu tafsilotlariga yana qaytamiz. Dilshod Nabiyev Qashqadaryodan tayyorlandi.